Assalomu alaykum. Men Muslima Gulchehra. Surxondaryo viloyatining Boysun tumanidan. Meni bir necha yillardan buyon mana shu bo'g'im, suyak kasalliklari qiynab kelar edi. Men Toshkentda, Samarqand, hamma joyga o'zimizni Surxondaryolarga yotib davolandim, lekin hech qanday shifo topa olmadim. Daje doktorlar operatsiya qilishgacha ham borishdi. Men mana shu ijtimoiy tarmoqlardan ko'rib Namangandagi doktor familiya balnisasiga tashrif buyurdim. Meni birinchi davolanishim yanvar oyida. Men yura olmasdan o'g'lim suyab olib kelgan edi. Allohga ming marta shukr. 10 kun lichene olib o'zim chiqib ketdim. Mana hozirgi kunda ikkinchi lichene hamda olyapman. O'tirib turishlarim ham juda ham yaxshi. Og'riqlar qolgan. Mana shu doktor familiyaning bosh vrachi Bahodirjon Sanjarovga rahmatlar aytaman. Mana shuni ulug' ayyom kunlarida mana shu balansani 30%lik chegirmalar qilgan ekanlar. Bu yerda doktorlar juda ham xushmuomala, kutib olishlari yaxshi. Hammasiga ming marta rahmatlar aytaman. Bular har doim qo'llari dard ko'rmasin. Mana shunday bizga o'xshagan kasallarni doim davolab, rahmatlar olib yursinlar. Allohga behisob shukr. Men juda ham yaxshiman, xursandman. Sarson sargardon bo'lmasdan mana shu yerga kelib davolanib ketishlaringizni so'rayman. Doktor familiya doktorlariga hammasiga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Mana doktor ortopedlar bor, traumatologlar bor ekan. Bundan tashqari yana bir nechta kasallarni davolar ekanlar. Ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ularga behisob shukronalar aytaman. Alloh ularga doim qo'llari dard ko'rmasin. Balansa juda ham mana shu O'zbekistonimizda eng zo'r klinika bo'lib qolsin. Balansani sharoitlari juda ham yaxshi. Toza, ozoda, ovqatlari bor. Hech qanday kamchiliklar yo'q. Men ming marta minnatdorman. Yana ham minnatdorman. Men yaxshi bo'lib ketganimga behisob shukronalar aytaman. Doktorlar sizlarni hammalaringizga rahmatlar aytaman.